Hidoyatnoma Abdurahim Tilashib o'tkir she'ri. Ömür manzilidan tinmay izladim men haqiqatni. Tafakkur bo'ldi bir hodi tepishda chin hidoyatni. Tilab har so'zga boy ma'nogani jonliq fasohatni. Dilim istaydi izhorga hamisha maqbul fursatni. Keling ay do'stlarim, endi xushol boshlayli suhbatni. So'zimning boshi bismillah, bu mo'minlik vazifamdir. Sanoyu hamdala aytsam tumanning yana kamdir. Quruq tuzsiz ibodatdan amal afzal aqidamdir. Bu davoyimga burxonim mushu yozmish qasidamdir. Tilayman Rabbim Allohdan qo'limga kuch va quvvatni. Taajjub aylishar balkim birovlar bu qasidamdir. Ajablanmas edi ichsa agar bir qatri chashmamdan. Eziktim manni bir chog'la nagoh tavrab aqidamdan. Shukrikim rahnomi topdi ko'ngil sultoni tavbamdan. Iloho ayligil mangu menga bu baxti omadni. Tug'ilg'och ikki mo'mindan o'tib 58 yil. Yakunlash soati yetdi umrni endi astoydim. Nazar solsam besib o'tgan yo'limga bo'lmayin g'ofil. Oxir ko'z yoshlarim go'yo bo'lib eritish va yoki nir. Jahonda chekmagan hech kim meningdek ko'p nadonat. Saharda hamdlar aytoy, uchar qushlarni har damda. Nimishki bo'lmasin bir his tirik farzandi odamda. Vaholanki ado bo'lmay hisobsiz qarz bu zimmamda. Hamon qaynaydi hasratlik pushaymonlar bu qalbimda. Ömrni zoyi qilmanglar, elib mendan bu ibratni. Bahor yomg'irlari har tong go'yo ham yoshni tarqar. Eriqloq birli kelgan suma hatto guli tar bog'ni. Muyassar qilsin maqsadim murodli yo'lni oshmoqni. Erisi ajab emaskim ko'zimning yoshlari dog'ni. Ato qilsa ilohim g'azilasidan qatri rahmatni. Sirotal mustaqim topmoq agar bo'lsa nasabamda. Nadomat dog'lari qolmas edi mahzun bu sinamda. Umidim bir bitib iqbol kulib talay pishonamda. Jaranglab ketsa qalbimning sadosi bu qasidamda. Nisib aylab yaratgan zot menga baxtli saodat. Xiyolim dengizi tinmay chayqilib hamisha qaynoq. Kechilar ozimib ko'zni va gohi tong'uchi uyg'oq. Qo'lim yetmaydigan shohga esildim, shunchalik mushtoq. Ilohim o'zi yor bo'lg'ay, umidimni yana jiqroq. Oson aylab bu manzilda menga uchirar mushoqqatni. Fikr daryosiga qonch tiran cho'kkan siri har kun. Ko'ngilning kirlari shuncha yuyildi, tarqida afsun. Hayotim gerçi pushaymonlik, dilimdir notavon mahzun. Va lekin jon kitobiga qo'shildi tumanning mazmun. Yaqin keltirma ey Rabbim, ko'ngilga amdi g'aflat. Tafakkur ko'zi bilan boqsa kishi olamga bir marra. Amastur xoli hikmatdan va hattoki hasal hara. Odimiy zot yuksilib gerçi atomdan topdi mo'l zarra. Va lekin bepoyon sir dengizidan bu texi ozg'ina qatra. Iloho qil karam ko'prak bilayli siru hikmatni. Bilib yetgan seri inson g'azinang sirini ko'prak. Ko'ngil ro'shanlashib ondan to'nar o'z zotini xo'proq. Misol qorg'un uchib bilsin quyosh qandog'u oy qandoq. Bilur ammo hudak hatto nechik turgul nechik yaproq. Demak ma'rifatdan jon topur aqli farosatdir. Tuman 1000 yil davomida o'tib sonsiz aql donish. Hayot sirini bilmakni qilishda orzu ham xohish. Birovlar qilsimi kuchab xudosizlikni farmoyish. Va lekin aksiri mutlaq bilib maydonda azmoyish. Oxir e'tirof qildi ulug' bir ruhiy qudratni.
Misol, bir qatrdan odam bino bo'lganini o'ylab boq. Onu qarnida bu joyga havo bo'lganini o'ylab boq. Tug'ilmoq soati yetsa ona bo'lganini o'ylab boq. Bu mushkulga na qonun pana bo'lganini o'ylab boq. Shu chog'da topqusi qalbing birar mantiq fikr. Bugun tan yuksilib shuncha qilur parvozni erkin. Va hatto oy va yulduzda yer o'g'li yoqqusi jalqin. Bunga avlodi odimiy zot o'qir ming madiha talqin. Lekin odam bino qilmoq bu odamga nechik mumkin? Yaratgan Tangridan boshqa kishi topmas bu qudratni. Nemishqa oyoq ikki, ko'z ikki, og'iz birdir. Nemishqa ko'zlarga qosh, kirpik bino qilgan qaysi tahrirdir. Nemishqa ming kishi chehri yana ming xilda tasviridir. Qani aytqinchi, bu sirga nechik so'z to'g'ri ta'birdir. Tafakkur ochqisi kang yo'l, tushunmakka bu surat. O'limni o'ylasa har kim bilur o'z zotini ondin. Tug'ilmoq so'ri o'lmaklik ayondir hammaga oydin. Lekin nada, qachon, qandoq o'lishni kim bilur oldin? Yechilmas sir bo'lib keldi bu mavzu davri davrondin. Hamisha yig'simi dunyo bu sirga hamma diqqat. O'limga bir davo izlab jahondan ketdi ko'p bano. Va lekin topmadi hech kim bu ishdan zarracha ma'no. Aristo yoki Luqmondek hakimlarni bi mustasno. Deyishdi oxir mutlaq ulug' qudratga amanno. Demak, mu'min emas, o'zmaq bu qonuni zurur. Quyosh, oy va yulduzlar samo sayr etib har kun. Muayyan yo'l va tartibda xatosiz davr etar har kun. Bunga hokim ekan mutlaq ajab bir muntazim qonun. Bu cheksiz koinot topmish oshiqida to'la mazmun. Yurib nurlang'usi qalbim shanganchi bu holat. Va balki ba'zilar aytar, tuzalmaklik tabiatdir. Vaholanki tabiat ham ajab bir xilda hayotdir. Bu olam sirlari bizga xonun bir yaxshi ibratdir. Sheg'il tosh har zaman toshdir, zumrat zumratdir. Tafakkur toshqini yutsun, ko'rang botil jaholat. Misol, tan hunar asr qurb hikmat do'koni. Yaratdi iftixorlik bumi ijozatda zamonini. Yana ham oshqisi ko'plab buyuk himmat davonini. Lekin odam tugul hatto uning bir qatra qonini yasalmas har nechuk olim qilib taqlid bu qudratni. Hayotlik sirg'i takror tuxumni keltiray bo'lgan. To'quvsiz olur har kim tuxumdan chujini oson. Agarchi yana ming hassa taraqqiy qilsa-mu davron, tuxumning o'zini lekin yasalmas balki bu inson. Demak, maxluq hamon maxluq bilur xoliqli xalqat. Nazar solsang agar bug'doy va yoki boshqa bir donga, terib o'stirmasa dehqon hosul to'lmaydi xamonga. Agarchi don yasash mumkin bo'lib qolsidi insonga, zavodlarda yasab har kun puli to'xtaydi arzonga. Demak, maxluq emas, qodir yaratmoqqa tabiat. Hayotlik sirlari shunda ajoyib kangri dunyodir. Bilib yetganimiz tomchi agar bu bahri daryodir. Kimiki mavjudot zotan ulug' hikmatda ahyodir. Ki tuproq bo'lmadi kimyo magar bo'lsa u xulyodir. Hayot qonuni har damda qilib takror bu ibratni. Misolni yana yuzlab tepishmish bil emas. Lekin hammadan a'lo ulug' mo'jizdir Qur'on. Xususan bo'lsa tafsiri Suri Rahman, kifoya qilmasa koshki oshunchi mahtakal zubon, qulubluq bo'lmasa qalbing qubul aylar bu ne'matni. Tulub 14 asr o'tdi, naqshlar bo'lmadi sodiq. Nemiki desa Qur'onda bugun dunyoda shu zohir.
buningdek mo'jizai kishiga nechuk maxluq bo'lur qodir. Uning tarafiga so'zni topur qoydin adib shoir. Nisib qilmaydi ekan Tangri agar tilga balog'at. O'tib 1400 yil havodislar bilan bir-bir. Birar ish qolmadi shaklan va ma'nan bo'lmag'ay tag'yir. Birovlar qasd bilan Qur'on bilan qilsimi takrir. Lekin o'zgarmadi bir harf, birar sokin yoki sir. Tushunmak ne müşküldür bu möcüze karomat. Bütün ömrüde ya mektep ya ustaz körmegen bir zat. Okup bir gün İqra bismi rabbikellezine eyhad. Tepip kuddusu kudretinin uluğ anvarıdını erşat. Nebuvat asırının şallık toğunu eylesi bunyat. Niçin idrap kılmaz akıl bundağı hakikat. O'qib ko'rsak bu tarixni ajab bir asri hikmatdir. Muborak tarjima holi tamomi fazili xislatdir. Raqiblar e'tirofmi bunga albatta hujjatdir. Bu zotning ismi sharifi Rasuli Akram Muhammaddir. Yaratdi mengi o'lmas bir ulug' asri saodatni. Nabuvat tawa atmasda arafning holini aslasam. Jaholat dastidan anning ayonch ahvolini aslasang, zalolat ham razillikning yovuz imsolini aslasang, misol bir qiz tug'usi gar zabun iqbolini aslasang, yemirdi nabuvatda arafdan barcha zulmatni. Vahiyni ba'zilar ilhom deyishdi bir zamon o'tman. Vaholanki ulug' Qur'on amastur qisisi ya roman. Uni ilhom bilan ijod qilishda bo'lsigar imkon. Nemishki yozmadi bir kim, yani ikkinchi bir Qur'on. Nechukmi e'tirof qilmas kishi bundaga haqiqat. Birovlar qildilar da'vo, nabiylik ustida hatto. Tepib ming yili nayranglar, o'zni ko'rsatib taqvo. Yozib oyatga taqlidlar va hatto qilsimi g'avg'o. Jahondan katilar lekin ulug' olamga ming rasvo. Topolmas chunki botillik haqiqiy sha'nu shuhratdir. Bularning hammasi jonliq, ulug' mo'jiza albatta. Yana qandoq dalil lozim bayon qilmoqi bu haqda. Aql sohiblari jondan o'tar tasdiq qanoatda. Agar yo'q desa ba'zi muxoliflar jaholatda. O'zga rahnoma qilsin adil mardona fikratdir. Bayon qilganlarim garchi dengizdan tomchidir ammo namoyandur quyosh aksi bir tomchi suvdimmi hatto. Qasidam algi yetkisi hidoyatdan berar ma'no. Mukofot shu edi, men uchun emasman o'zgaga tashna. Ko'chatni tikishim mayli, ko'rolmay o'tsa rohatni. Aqidam haqqi bog'langan, bu yo'lda atimodim bor. Shirkim haq ato qilgan iroda e'tiqodim bor. Aqida sohibi bo'lg'och dilimda faxru yodim bor. Demayman muncha gustohlik qilishga nima haddim bor. Pisand qilmas ko'ngil chunki quruq tanimaloq. Jahon boqi emas, Luqmon chig'ida topmadi darmon. Misoldir bunga Iskandar va hatto argi Chingizxon. Kelib ketmak bilan mashg'ul, jahliga behisob karvon. O'tar dunyo, kechar dunyo, faqat xalqi so'rar davron. Ömür menzilini tapdım nihayet. Shu haqiqat.